1986-yil Anke kompaniyasi Xitoy davlatida tashkil topgan yil. U Shinjin shahrida tashkil topgan yagona maqsad bilan chet el davlatlaridan yuqori texnologiyalik tibbiyot jihozlariga muhtoj bo'lmaslik uchun 1986-yil tashkil topgan yilidan boshlab bugungacha Anke kompaniyasi radiologik tibbiyot jihozlarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Bu jihozlar turidan MRT, MSKT, rentgen, mammograf kabi tibbiyot jihozlari kiradi. Bu jihozlarni bugunda sizga to'liq obzorini va zavod qanday ishlashi va uni tarixiga va uni sotuv bo'limiga, bundan tashqari undagi bugungi kundagi yangiliklarni to'laqonli videoga olib, siz uchun video tayyorlashga harakat qildik. Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz 40 yillik tarixga ega bo'lgan Anke kompaniyasidamiz va bugun biz sizlar bilan Anke kompaniyasini obzor qilamiz. MRT va MSKT, undan tashqari mammograf, rentgen, boshqa turdagi tibbiy jihozlarni ishlab chiqaradigan zavod qanday tashkil topgan va uni bugungi kundagi holati to'g'risida to'laqonli, chiroyli video qilamiz. Ko'ringlar, o'ylaymanki sizlarga ham manfaatli bo'ladi. Anke kompaniyasi 1986-yil yagona missiya bilan bu ham bo'lsaki, chet eldan radiologik оборудованияларga qaram bo'lib qolmaslik. Buni yo'lida 1986-yildan beri qadamma-qadam o'z texnologiyasini yaratib, bu asosida juda ham ko'pdan ko'p modellar MRT, juda ham ko'pdan ko'p modellar MSKTlarni ishlab chiqaradi. Hozir Anke kompaniyasini tarixiy muzeyida turibmiz va sizlarga kadrlarni birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Kadrda ko'rib turgan insoniylarning hammaligi Xitoyda yagona maqsadda jamlanishgan. Bu ham bo'lsaki, Xitoy davlatini boshqa davlatlardan yuqori texnologiyalarga bo'lgan qaramligidan ozod qilish va bu kadrdagi odamlar hammaligi butun umrligini, hayotligini faqat shunga bag'ishlashgan va shu maqsad yo'lida bugungi Ankeni holatigacha olib chiqishgan. Anke kompaniyasi bugungi kunda 200 dan ortiq patentga ega ixtirolar davom etmoqda va oyma-oy patentlar soni ham ko'payib bormoqda. Ko'rib turgan patentlaringiz orqada Anke kompaniyasi o'z texnologiyasi uchun olgan. Bu Anke kompaniyasini yana bitta yutug'i hisoblanadi. Anke kompaniyasini birinchi ishlab chiqargan MRT apparatini oldida turibmiz. Bu apparat 0.15 Tesla. Ko'rib turganinglardek, hozirgi ochiq turdagi apparatlarda yoki bo'lmasa 1.5 Teslagacha bo'lgan apparatlardan tubdan farq qiladi. Xuddi kompyuter tomografga o'xshaydi va bu Anke kompaniyasining birinchi mahsuloti hisoblanadi. 1989-yil Anke kompaniyasi o'zini doimiy magnitini ishlab chiqardi va 1992-yil Anke kompaniyasi geliyda muzlaydigan 0.6 Tesla bo'lgan apparatni ishlab chiqardi. Bundan tashqari Anke kompaniyasi 1998-yilga kelib o'zini birinchi multispiral kompyuter tomografini chiqardi. Bugungi kunda Anke kompaniyasi 0.3 Tesladan 3 Teslagacha, 16 sirezdan 512 sirezgacha bo'lgan kompyuter tomograflarni ishlab chiqaryapti. Bundan keyingi kadrimizda xudo xolasa apparatlar bilan tanishtiramiz, qanday modellari bor va ular qay jabhalarda aktualligini ham aytib o'tamiz.
turgan kompyuter tomografiylar Anke kompaniyasining bugungi kundagi flagman apparatlaridan hisoblanadi. Bu 512 srezli kompyuter tomografimiz. Kompyuter tomografi srezlar soni qanchalik ko'p bo'lsa, unda dinamik organlarimiz yurakka o'xshagan kardiologik исследованияларni qilishimiz juda ham osonlashadi va srez qanchalik tez ko'p bo'lsa, stol tezroq harakatlanadi va tekshiruv vaqti juda ham qisqaradi. Qisqarganning hisobiga bemorlarimiz kamroq nurlanish olishligi mumkin. Bu kompyuter tomografimizning yana ham e'tiborli jihati, endilikda kompyuter tomografimizning stoli 315 kilogrammgacha yuk ko'taradi. Agarda bemorlarimizda ortiqcha vazn bo'lsa, bu kompyuter tomograf uchun bu hech qanday qiyinchilik keltirib chiqarmaydi. Bundan tashqari, gentreyimizning ichida joylashgan kamera orqali bemorimiz bilan operatorlarimiz bemalol aloqada bo'lib turishligi mumkin. Ko'rib turgan apparatinglar bu Anatom C201. Bu O'zbekistonda juda ham ko'p sotiladigan model. Sababi bizda rayonlarda bo'ladimi yoki shahar markazida bo'ladimi, odatiy tekshiruvlar uchun bu juda ham yaxshi apparat va ertaga servisda ham ehtiyot qismlari juda ham qimmat emas, hamyonbop va o'zidagi sifati ham juda ham ajoyib. Anatom 128 Precision apparatimiz. Bu apparatimizda Toshkentda nefrologiya markazida turibdi. Bu apparatimizda alohida aytib o'tadigan joyimizda kardiologik tekshiruvlar uchun juda ham mos apparat. Bu apparatimizning yana bitta bizga uchun ma'qul joyi bu angiografik tekshiruvlarni o'ta tez qilishi va bemorni kamroq nurlashidadir. Ko'rib turganingiz yangi lineykadagi apparatimiz C409. Bu apparatimizda biz asosan kundalik kardiologiya markazlarida ishlatadigan bo'lsak, manfaatli bo'ladi. Sababi bu apparatimizni to'xtatmasdan 10-15 ta kardiologik tekshiruvni bir kunda amalga oshirsak bo'ladi va trubkamiz ham bu yerda 5 mg turibdi. O'ylaymanki, ertaga расходный material hisoblanadi trubka va biz bemalol bu trubkani arzonroq bahoda almashtira olamiz. Trubkamizga zavod tomonidan 200 scan time'ga garantiya beriladi. Bu garantiyani agarda 50 ming scan time ishlagandan keyin trubkangiz buzilib qoladigan bo'lsa, 50 mingga chegirma beriladi va 150 mingni yana boshqatdan to'laysiz. Bu butun dunyodagi kompyuter tomograf ishlab chiqaruvchilarni sharti, sababi trubka bizda расходный material hisoblanadi. Ushbu kompyuter tomografimizda 5 mg yuli trubka turadi va uni tan bahosi konkurentlariga nisbatan ancha arzon turadi. Bundan kelib chiqadiki, agarda biz kardiologiya sentrimizga bu kompyuter tomografimizni qo'ysak, bemalol ertaga trubkasini almashtirayotganda katta xarajatni oldini olib qolgan bo'lamiz. Ko'rib turgan modelinglar S500 hisoblanadi. Bu magnitimiz xuddi ochiq turdagi постоянный magnitga o'xshab ko'rinsa ham, aslida bu magnitimiz geliyda suviydi va ishlaydi. Har bitta zavodda ham hamma qilgan ixtirolari ham ko'p sotilavermaydi. Bu magnitni men faqatgina mana shu showroomda ko'rganman. Biron joyga ustanovka qilinganini ko'rmaganman. Sababi bu magnitni o'zi ishlab chiqarishdan maqsad, ko'rib turibsizlar, agar ichkarida bemor yotadigan bo'lsa, u yon atrofga bemalol tomosha qilib yota oladi. Ko'pchilik bemorlarimizda yopiq joydan qo'rquv hissi bor. Shunga qarshi bu apparat ishlab chiqarilgan. Klaustrofobiyasi bor kasallarda bu apparat qo'l beradi. Lekin bu apparatda tan narxi qimmat bo'lgani uchun, lekin Teslasi bor yo'g'i 0.5 bo'lgani uchun juda ko'p populyarnostga ega emas desak ham bo'ladi. Lekin mana shu apparat ishlab chiqarilgan Anke tomonidan ko'p yillardan beri sotuvda turadi. Hozirgi kunda ko'p sotiladigan apparatlarimizdan bittasi yana Supermark 1.5 Tesla. Bu apparatimiz bugungi kunga kelib O'zbekistonda 10 dan ortiq ustanovka qilingan va hozirda ham ustanovka jarayonlari davom etib ketyapti. Bu apparatimizning eng bizga ma'qul joyi, apparatimiz bugungi kunga kelib 180 kilogrammgacha ves ko'tara oladi. Bundan tashqari apparatimizning kanali 32 kanal va bizda modifikatsiyada 60 santimetrli tunnelimiz bor, 70 santimetrli tunnelimiz bor. Bundan tashqari apparatimiz konfiguratsiyasiga qarab, tan narxini kelib chiqishiga qarab 8 kanaldan 32 kanalgacha bo'lishi mumkin. Bunga mijozlarimiz tomonidan qanday katushkali komplektatsiya qilinishi kerak bo'lsa, xuddi shu komplektatsiyalarni ham qilib bera olamiz. Zavod shunaqaki, siz qanday konfiguratsiyada zakaz qiladigan bo'lsangiz, sizga xuddi shu konfiguratsiyada dasturiy ta'minotiga to'g'ri keladigan qilib ishlab chiqarib bera oladi. Anke kompaniyasida O'zbekistonda bu apparatdan bor
ikkalasi ham vodiyda joylashgan. Bittasi Andijon shahrida, Nigora degan klinikada, ikkinchisi Farg'ona shahrida. Ochiq tipdagi magnitni eng kuchlanishi yuqori bo'lgan 0.5 Tesla Open Mark 5000 deb aytiladi nomi. Bu apparatimizni juda ham katta biz uchun qulayligi, boya ko'rsatganimdek poli obzori deydi. Inson yotganda qo'rqmaydi, chunki yon atrofi hammasi ochiq va Teslasi yuqori bo'lgani uchun ochiq magnitda sifati 1.5 Teslaga o'ta yaqin sifat beradi. Bu apparatimizni tannarxi qimmat bo'lganligi uchun O'zbekistonda uncha ham ko'p sotilmadi. Sotilgan klinikalar o'sha Farg'ona bilan Andijon shahrida joylashgan. Va apparatimizni tankdek buzilmaydi. Kalashnik apparatidek juda uzoq muddat ishlash xususiyatiga ega. Zavodimizni obzor qilayotgan mahalimizda yana bitta qiziq holat biz uchun ham sizlarga ko'rsataylik dedik. Hozir ko'rib turgan hamma texnikalar O'zbekistonga jo'natilyapti. Yangi klinikaga shartnoma qilganmiz. Shartnoma bo'yicha bugun yana bitta texnikamizni O'zbekistonga jo'nab ketyapti. Buni ham qisqacha qilib ko'rsatib o'tishni o'zimga lozim deb topdim. Keling, men bu apparat to'g'risida sizlarga gapirib berishdan oldin bu apparatimizni birinchilari 2008-yil O'zbekiston hududiga kirib kelishni boshlagan. Mana bu yil 2025-yil. Bu apparatimiz hali ham aktual. Apparatimizni bemorlarda MRT tekshiruvlarini 80%ni bekamu-kost amalga oshira oladi. Bundan tashqari stolimizda hech qachon ограничение bo'lmagan. Agarda prayomimizga bemor sig'adigan bo'lsa, biz bemalol bemorni ko'ra olamiz. U qancha kilogramm tashkil qilishidan qat'iy nazar. Endi bu apparatimizdan O'zbekistonimizda juda ham ko'p. Aytishim mumkinki 30 dan ortiq. Hozirgi kunda ham zavodga 3 dan ortig'ini zakaz qilganmiz va yil oxirigacha olib chiqib ketish niyatimiz bor. Bu apparatimizning yana bitta qulayligi bu har doimgi magnitda bo'lgani uchun juda ham kam buziladi. Agar siz tasavvur qiladigan bo'lsangiz, 1 yil, 2 yillab biz bu apparatimizga servis xizmat ko'rsatmasligimiz ham mumkin, agar bizga murojaat qilishmasa. Bundan tashqari eng qizig'i, agar 1.5 Teslada siz kuniga 60 kilovat, 70 kilovat tok ishlatadigan bo'lsangiz, bu yerda bor yo'g'i 6 kilovat. 6 kilovat bu sizni konditsioneringizni ham tok yeyish xususiyati shunaqa. Endi boya sal gapimda adashib ketgan bo'lishi mumkin. Soatiga 60 kilovat 1.5 Teslada, soatiga 6 kilovat 0.4 Teslada. Bu agarda siz rayon sharoitida o'zingizga bunaqa apparat qo'yadigan bo'lsangiz, juda ham hamyonbop. Agarda sizda bemorlar soni 10-15 ta bo'ladigan bo'lsa ham, siz har doim foydadasiz. Anke kompaniyasining yana bitta yutug'i bu doimiy ishlash qobiliyatiga ega rentgen apparat. Ko'rib turganinglar, 2 ish o'rinlik rentgen-grafiya apparatimiz. Bu rentgen-grafiya apparatimizning generatori 50 kilovat va panelimiz Array kompaniyasiniki 14 ga 17 inch. Shuning uchun ko'krak qafasini to'liq qoplay oladi. Bundan tashqari stolimiz ham o'ta mustahkam, 200 kilogrammgacha yuk ko'tara oladi. Bu degani biz to'liq bemorlarni ham ola olamiz. Agar semizlik bo'ladigan bo'lsa, bemorlarda bu apparat uchun muammo emas. 50 kilovatlik generator va katta panel buning uchun to'laqonlik tekshiruvni amalga oshirish xususiyatiga ega. Agarda rentgen olish xohlayotgan bo'lsangiz, Anke kompaniyasiga ham e'tiboringizni jalb qilishingizni tavsiya qilardim. Bu apparat sizga uzoq muddat ishlab berishiga men sizlarga garantiya beraman. Bu apparatimizning ommaga taqdim qilinishi 2027-yilga mo'ljallangan. Bu operatsion xonada turadigan portativ kompyuter tomograf. Bilamiz, jarrohlarimiz uchun operatsiya paytida ichkarini ko'rish va o'rtada bitta yana tashxis qo'yish imkoniyati bo'lishi uchun yoki bo'lmasam navigatsiya o'rnida ham ishlatsa bo'ladigan kompyuter tomograf. Bu to'g'risida hali yana to'liqroq o'z rejisslarimizda ko'rsatib o'tamiz. Hozirda buni ko'rinishini sizlarga ko'rsatib ketdim. Xudo xolasa yana 1 yoki 2 yil atrofida operatsion xonalar uchun ham kompyuter tomograf bo'ladi va u portativ bo'ladi. Xonadan xonaga olib o'tish imkoniyati bo'ladi. Anke kompaniyasi bugungi kunda 50 ta davlatda o'z mahsulotini sotadi. 50 ta davlatda dilerstvalarga ega va ko'rib turganingizdek,
mana shu ofis etajimizda 50 ta davlat bilan bog'lanadigan har bir davlat uchun alohida xodim bor. Bundan tashqari mana shu ofisimizda bizada R&D odeli, bu ishlab chiqaruvchilar yoki bo'lmasam yaratuvchilar deb nomlasak ham bo'ladi. Yaratadigan xodimlar o'tiradi. Bundan tashqari ko'rib turgan oddelimizda 200 dan ortiq joy bor. Bu yangi institutlarni, universitetlarni bitirib kelgan xodimlar uchun ish joyi va ular ish o'rganishadi va oldindan yaratilgan narsalarni qayta o'rganib, bu narsani qaysi darajada yaxshilash mumkin o'z ustozlari orqali. Bizada ham misol uchun praktika degan gap bor. Har bitta odam institutni bitirgandan keyin praktikaga borish kerak yoki institut paytida yoki kollej paytida praktikaga borish kerak. Odatda shunchaki qog'ozda pechat bilan urib bu narsani yopishga harakat qilinadi, lekin Anke kompaniyasida bu sharoitlar bor. Har bitta student uchun, talaba uchun bu joylarda maxsus joylar bor. Ular o'qishligini bitirib, bemalol bu yerda malaka oshirishligi mumkin va kelgusida agarda zavodda qadriyatlari bilan studentni qadriyatlari to'g'ri keladigan bo'lsa, ularni mana shu joyda bo'sh ish o'rinlari kutib turibdi. Biz hozir Anke kompaniyasini laboratoriyasidamiz va laboratoriyada tadqiqot ishlari olib boriladi. Tadqiqot ishlari uchun xuddi klinikadek sharoit yaratilgan. Sababi qo'rg'oshindan yasalgan xona. Ko'rib turibsizlar, bu xonamizni bugungi bambuk xonalariga o'xshagan materialdan qilingan va orqa tomonida qo'rg'oshin listlar bilan qoplangan. Biz hozir 128 stressli kompyuter tomografi test xonasidamiz. Ko'rib turibsizlarki, Fantomda yangi yaratilayotgan protokollarni test qilishadi. Mana shu xonada hamma test jarayonlari olib boriladi va bu test uchun qo'yilgan kompyuter tomograf. Bundan tashqari mana shu etajimizda magnit rezonans tomograflarimiz uchun 3 Tesla va 1,5 Tesla tomograflarimiz uchun ham joylar yaratilgan. Ko'rib turgan bahaybat eshiginglarning orqasida katta MRT xonamiz bor va u yerda bugungi kunda 3 Tesla MRTimiz testdan o'tyapti. Sir bo'lishiga qaramasdan ko'rinishini sizlarga ham ko'rsatib o'tamiz. Bundan tashqari yana xuddi shunaqa qo'rg'oshin bilan qoplangan xonamiz va bu yerda bizda mamograf apparatimiz testdan o'tyapti. Bilasizlar, mamograf apparatimizdagi tekshiruvlar odatda bepul bo'ladi va bugungi kunda davlatimiz bunday apparatlarni ko'pdan ko'p sotyapti va bu apparatlarimiz ayollarimiz uchun juda ham muhim. 35 yoshdan keyin hamma ayol bu tekshiruvdan muntazam o'tib turishi kerak. Chunki ko'krak raki bugungi kunda eng ko'p tarqalib borayotgan raklar hisobiga kiradi. Ushbu stendimizda har bitta chiqayotgan apparatimizning sifatli tasvir berayotganini va u tasvirlar qanday ko'rinishda ekanligini hamma yoqqa stendga joylab qo'yishgan. Bu yoqqa keladigan mijozlar ham bemalol apparat qancha darajadagi sifat bera olishi va u rentgen plyonkasida qanday tasvirlanishini bemalol ko'rishligi mumkin. Ushbu joyda MRT, KT, rentgen, mamograflarni tasviri joylashtirilgan. 2026-yilda sotuvga chiqadigan va bizda уже mijozimizda bo'ladigan apparat bu Anke kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan 3 Tesla magnit rezonans tomografi. Marhamat, ko'rishinglar mumkin. Hali bu ishlab chiqarish jarayonida birinchilardan bo'lib sizlarga ko'rsatish imkoniyati bo'lgani uchun ko'rsatib o'taman. Hozirda biz kichik sexdamiz. Bugungi kunga kelib ishlab chiqarish bu biron detalni o'zini ishlab chiqarishda emas. Ko'p detallarimizni biz turli xil zavodlardan sotib oladi. Anke kompaniyasi ham xuddi shunaqa. Uni bir joyda jamlab, dasturiy ta'minot bilan uzluksiz ishlashini ta'minlaydi. Ishlab chiqarish bugungi mohiyati mana shunday va hozir ko'rib turganinglar bu sborочный sex. Mana shu joyda hamma detallarimiz jamlanadi. Bundan tashqari biz hozir Shinjendagi ofisdamiz va bu yerda butun detallar jamlangandan keyin ekspertga tayyorlanadi. Bu boshqa davlatga jo'natishga tayyorlanadi va biz
hozir botdan chiqib Dungan shahriga boramiz va o'tdagi zavodimizni va o'tdagi laboratoriyamizni ham sizlarga qisqacha obzor qilib beramiz va o'tda ham nimalarga e'tibor berishligi va bugungi kunda zavod qanday holatdaligini ko'rsatib o'tamiz. Va nihoyat Anke zavodining asosiy qismiga Dungan shahriga yetib keldik. Bu yoqdagi zavodimizda MRT apparatlari ishlab chiqariladi. Bundan tashqari injektor apparatlari ishlab chiqariladi va rentgenlarimizni har bir turi mana shu zavodda ishlab chiqariladi. Bu videomiz orqali biz sizga qisqacha ularni konfiguratsiyasi va ularning tannarxlari bilan qiziqtirib o'tamiz. Bundan tashqari zavod qanday tashkil topgan va zavodda ishlar qanday olib borilishini ham qisqacha yoritib o'tamiz. Kirib kelishimiz bilan zavodda bizani kutayotgan apparat bu kechagina showroomda ko'rsatgandik. Xirurglarimiz uchun operatsion xonada mobil KT. Bu xudo xolasa bozorda yengillik bo'ladi. Hozirgi kungacha Anke kompaniyasidan boshqa yana bir nechta kompaniyalarda ishlab chiqarish jarayonida ishlab chiqarilganlari juda ham kam. Ko'ramiz xudo xolasa bu narsamizni 2027-yil savdoga chiqsa, o'ylaymanki, birinchilardan bo'lib O'zbekistonga sotib olib kelamiz va ular xirurglarimizga, jarrohlarimizga operatsiya paytida juda ham qo'l keladi. Bu misol uchun neyroxirurglarimiz uchun agar boshda qon quyilgan bo'lsa, ana shu qonlarning qattaligi, qancha hajmdaligini aniqlash uchun yoki bo'lmasam xirurglarimiz uchun laparoskopik operatsiyadan oldin aniq lokatsiyalarni aniqlab olish uchun ham juda ham qo'l keladi xudo xolasa va jarayonda yana qo'shimcha tekshiruvlar qilinishi kerak bo'lsa, bemalol operatsion xonada ishlatishimiz mumkin. O'tgan safarga Xitoyda kelganimda mana shu konteynerlardan birini O'zbekistonga olib ketganman. Hozirda Qoraqalpog'istonda Nukus shahrida mana shu konteyner turibdi. Ichida kompyuter tomograf o'rnatilgan holatda. Keyin sizlar bilan ichkaridan yana bir ko'rsak, Covid paytida bunday konteynerlar ko'plab ishlab chiqarilib, tezda mobilniy qilib qo'yilgan va bemalol bemorlarni skaner qilish imkoniyati bo'lgan. Bu konteynerimiz kompyuter tomografi uchun mo'ljallangan. Zavodimiz bitta katta angardan tashkil topganiga qaramasdan mana shunday atseklarga bo'lib chiqilgan va hozirgi turgan atsekimiz T-Tormi mamograf atseki. Ushbu mamografimiz hozirgi zamonaviy funksiyaga ega. Bu tomosintez funksiyasi. Bu juda ham muhim funksiya va mamograf bilasizlarki, ayollarimiz 35-40 yoshlarda bo'lganda bundan ham oldin ta'kidlaganimizdek, tez tekshiruvlardan o'tib turishligi kerak. Ana shu tekshiruvlarni bajarish uchun mana shu apparatni ishlatamiz. Bugungi kundagi tannarxi 60 ming, 70 ming dollar atrofida. Buni konfiguratsiyasidan kelib chiqqan holatda hozirda O'zbekiston hududida registratsiya jarayonlari davom etyapti. Hozirgi turgan atsekimiz bu rentgen bo'limi va rentgen ishlab chiqarishda ko'rib turibmizki, ikki xil turdagi rentgen bu yerda ishlab chiqarilyapti. Ikkala turdagi ham rentgenlarimiz ikki ish o'rinli. Bittasi bu yerdagi bo'lsa, Floramon deydi. Ikkinchisi bo'lsa, osma rentgenimiz. Bu rentgenimiz O'zbekiston hududida sotilmagan. Nima uchun? Bunga talab bizda juda ham kam. Bu asosan SSR paytidan keyin juda ham osma rentgenlar juda populyarniy bo'lgan. Lekin bugungi kunda Xitoyda hali sotiladi, lekin O'zbekistonda nimagadir juda ham talab kam. Va bu rentgenlarimizning tannarxi 35 ming dollardan 90 ming dollargacha. Yana aytaman, har doim konfiguratsiyaga bog'liq va modeliga bog'liq. Agarda sizni ham kelgusida klinikangizga mana shunday rentgenlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bu kabi rentgenlarni sizga to'g'ri keladiganini grafiya bo'ladimi, skopiya bo'ladimi, aniq tanlab berish imkoniyatimiz bor. Zamonaviy zavodlarda tushunishim bo'yicha endilikda to'laqonli har bitta zapchasi ishlab chiqarish shart emas. Nima sizga kerak bo'lsa, qolgan zavodlar sizga ishlab chiqaradi. Sizdagina bor yo'g'i sifat
va dasturiy ta'minotni mana shu zapchast bilan birga bog'lab berish va bu orqali yuqori sifat, yuqori texnologiyani qabul qilish. Anke zavodi ham bundan mustasno emas. Bugungi kunga kelib ko'rib turgan stollarni, bu kompyuter tomografi stoli mana shu yerda yig'ib, ishga tushirib, test qilib, upakovka qilishadi va har bitta kelgusidagi kompyuter tomograf bilan birga jo'natishadi. Bundan tashqari ham hozir ko'rsatadigan narsalarimiz bu asosan yig'ma zavod. Bu yerda ko'p narsa ishlab chiqarilmaydi. Asosiy qismlari bu spektrometr MRT uchun va dasturiy ta'minot. Bugungi kunda asosiy ishlab chiqarishi negizi bu dasturiy ta'minot hisoblanadi. Tasvirga olish jarayonlarimiz shanba kunga to'g'ri kelgani uchun biz ham maza qilib tasvirga olamiz, boshqa odamlarga xalaqit bermaymiz, injenerlarimizga xalaqit bermaganimiz uchun zavod to'laqonli bizning ixtiyorimizda va bu yerda bugun xodimlar juda ham kam. MRT ishlab chiqaradigan kompaniya bo'lgani uchun bunaqa RF kabinetlarimiz 10 dan ziyod va har bitta RF kabinetning ichida jo'natilishidan oldin test qilinayotgan MRT apparatlari bor va mana shu ko'rinishda hali korpusi yig'ilmagan apparatimiz mana shu ko'rinishda bo'ladi. Bu 1,5 Teslamiz, tuneli 60 va ko'rib turganinglardek stolimiz juda ham mustahkam, X-obrazli. Mana shu stolga biz bugungi kunda 230 kilogramgacha yuk ko'taradi deb aytamiz va haqiqatda u bugungi kunda 230 kilogramgacha yuk ko'taradi. Agar bu to'la bemorlarimiz bo'lsa ham yana qaytarib ta'kidlashdan charchamaymiz, bemalol to'g'ri keladi. Bor yo'g'i mana shu tunelga bemorimiz sig'sa bo'ldi. Endilikda ko'rib turgan apparatinglar bu O'zbekistonda juda ham ko'p sotilgan ochiq turdagi magnit. Bu OpenMag 4000 modelimiz. Xuddi shunaqa bu yerda juda ham ko'p testlar o'tkaziladi va odatda bizda 6 ta standart katushka bo'lsa, bu eng populyarnisi deb aytamiz. O'sha populyarniy katushkalarimizni O'zbekistonga olib kelamiz. Bundan tashqari o'zi aslida 16 xil, 17 xil katushka bo'ladi. Bu agarda bizda ixtisoslashtirilgan klinikalar bo'ladigan bo'lsa yoki faqat misol uchun kolleniy sustav bilan shug'ullanadiganlarga alohida 3-4 xil kolleniy sustav katushkalari bor. Faqat galnostop bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, alohida galnostop uchun ham katushka bor. Standart katushkada O'zbekistonda olib kelganimiz uchun ko'pdan ko'p klinikalar to'laqonlik 80% rutin исследование bilan shug'ullangani uchun biz mana shunday katushkalarni taqdim etamiz. Agarda chuqur bir yo'nalish bilan shug'ullanadigan bo'lsa, ular uchun ham kerakli katushkani va kerakli tekshiruvlarni ular uchun tanlab berishimiz mumkin. Shu bilan birga Anke zavodiga bo'lgan tashrifimiz o'z yakunini topdi. Maqsadimiz Xitoydagi zavodlar bugungi kunda qanday holatda va ularga ishonsa bo'ladimi, yo'qligini ko'rsatish va texnikalarimiz qay holatda yig'ilishini ko'rsatish. Agarda sizni ham klinikangizga kelgusida tibbiyot texnikasi kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Profilimizdan tepasida biz bilan aloqaga chiqish uchun telefon raqamlari mavjud va video to'g'risidagi o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib ketishni unutmang.